Do'stlar, biz Shirozga, Sevgi shahriga yetib keldik. Hozir mana mashinani parking qilyapmiz va Shirozga kelganimdan keyin menda boshqacha hissiyot paydo bo'lishni boshladi. Shahar ancha yashil ekan. Men o'ylaganimki, bu o'sha mamlakatdan janubida joylashgan, juda ham issiq bo'lsa kerak deb o'ylaganim. Yo'q, naqa issiq emas. Qaranglar, qanaqa chiroyli gul qo'yib qo'yishibdi. O'stirishyapti. Vau, dahshat. Mahallani ichidan o'tyapmiz. Bu yerda odamlarni hovli uylari ko'p qavatli uylar ham joylashgan. Ko'p qavatli ham emas, juda ham zich joylashgan ekan. Deyarli joy yo'q. Endi bu katta shahar, Toshkentga o'xshagan shahar ekan. Aholisi 3-4 million aholi deb aytdi. Eron asosan cho'l hududida joylashgan mamlakat bo'lgani uchun uni arxitekturasiga ham bu narsa singib ketgan. Ya'ni uylarning rangi mana bunaqa sariq rang. Albatta, mana bu gulni uchratib qoldim. Bu gulni nomini hozir mana gidni aytishi bo'yicha bu gulni nomi guli qog'ozli, ya'ni tarjimada shunaqa bo'lar ekan, paper flower. Boy oilani uyi bo'lsa kerak. Uylarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, g'ishtdan qurilgan. Xuddi bizani uylarni qurish sistemasidek. Haytek usuli ham borga o'xshaydi. Endi men to'g'risi arxitekturani tushunmayman. Hozir bu uylar qanaqa uslubda qurilgani haqida fikrlaringizni bildiringlar. Chekkada ham uy bor ekan. Albatta, street art ham ancha yaxshi rivojlangan. Yo'ldan o'tayotganda men git bilan birga yo'ldan o'taman. Qarama qarshi tomondan mashinalar kelib qolishi mumkin. Bu yerda kutubxona, co-working markazlari bor ekan. Kun-tun ishlamas ekan, lekin bu mana bu yerdagi installyatsiya esa o'qishni targ'ib qilayotgan bo'lsa, ajab emas. Islom Respublikasi milliy kutubxonasi ekan, arxiv va milliy kutubxona. Albatta, bu yerda ham Tehronga o'xshab tut daraxtlari ko'p ekan. Mana shaharning ichkari qismida siz mana bunaqa tut daraxtlarini ko'p ko'rasiz. Eronning hech bir shahrini mana bunday mototsikllarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Hech qanaqa shlem ham taqishmaydi. Hech kimda ko'rganim yo'q shlem taqib yurganini. Hali bir 14-15 yoshlar bolalar ham bemalol haydab yuradi. Va umuman xavfsizlik qoidalariga rioya qilmaydi. Men qo'rqdim, meni urib yuborsa nima qiladi desam, yo'q, u odamlarni urmaydi, u o'zini jarohatlashi mumkin, tez haydab jarohatlashi mumkin. Travmatologiyani ko'radigan bo'lsang, travmatologiyada asosan mana shu mototsikl haydayotganlar bemor bo'lib yotgan bo'ladi, kimnidir qo'li singan bo'ladi, kimnidir oyoq singan bo'ladi deb. Romantik shoirlardan bittasi Xofi Shirozining maqbarasiga kelyapmiz. Bugun dushanba bo'lishiga qaramasdan odam juda ham ko'p. Ko'pchilik bu gapga ishonadi. Qaror qabul qilishda qiynalayotgan bo'lsang, shunchaki ko'zingni yum. Qaroringa e'tibor qarat va Hofizning g'azallarini o'qigin. Bu senga yordam beradi. Romantik she'rlarini biz o'qib katta bo'lganmiz. Ya'ni siz o'qigan bo'lishingiz kerak. Hozir mana men turgan joy bu Hofiz Shirozining maqbarasi hisoblanadi. Biz foydalanuvchimiz yozgandilar, o'sha o'qib berganda Hofiz Shirozining kichkinagina parchasini, Samarqand Buxoro haqidagi parchasini. Shu parchani hozir mana meni videoga olib turgan bizning yigitimiz Ehson fors tilida gapirib beradi. Ya'ni fors tilida o'sha she'rni aytib beradi, men esa uni o'zbek tilida she'rni aytib beraman. So in Persian we say اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را اگر کونم نشاد اتسر اوشن شیراز جانانه قرا خالگه بخش اترم سمرقند و بخارا را پولیم تو گپ قالده 200 دولار کیگنم ده المشترگنه ایدم lekin 200 dollar mana oxirgi kunda tugab qoldi. Mana bir kun vaqtim bor. Shu bir kun vaqtimga pul topishim, ya'ni
dollar almashtirishim kerak. Qora bozor bor bu yerda. Bankning oldida mana shunaqa qora bozor bo'lar ekan. Qora bozorda narx chiqadi. Kimga aytdim, ertaga almashtirsak-chi desam, ertangi narx abetda chiqadi dedi. Shuning uchun bugungi anaqa narxda olganimiz yaxshiroq dedi. Bugun balkim qimmatroq bo'lishi mumkin. Qimmatroq olsam, ertaga arzonroq. Kundan-kunga arzonlashib ketyapti dollar deb aytdi. Plastik yo'qmi, faqatgina naqdmi? Xorijiy odamlarga, ya'ni Visa karta ishlamaydi, Swift tizimiga ulanmagan. Shuning uchun faqat naqd olib yuriladi. Hozir men ham shuning uchun o'sha naqd pulimni olib kelganman, buni dollarda almashtirishim kerak. Iron fuqarolari uchun alohida o'sha bank tizimi yaratilgan. Kartadan to'lab beradi ular hammasi va banklarning oldida bankomatlari bor. Bu tizimga faqat fuqarolarning o'zi ulanishlari mumkin. So let's go across the street. Mana biz hozir taksi ushlayapmiz. Taksi ushlash ham shu bizani sistemamizga o'xshaydi. Ko'chadan shuna turib, lekin bu qo'lini ko'tarmayapti. Shuna ko'chaning ustida turibdi va mashina o'zi kelib to'xtaydi shekilli menimcha. این ساعت تو ترافیک نداره اینجا. یعنی ساعت تو اینجا ترافیک نداره. دیدم اسکی کن تاکسی. شروع میشه. آه. Boshingiz kerak, boshingiz ro'molingiz bo'lishiga qaramasdan chadorni kiyib yurishingiz kerak. Ko'rib turganingdek, devorning ba'zi qismlarida g'isht o'rniga yog'och ishlatilgan va bu yer qimirlashiga bardoshlilikni ta'minlab turadi. Iron hukmdori Nasriddin Shoh birinchi marta Yevropaga borganda mahalliy san'at va me'morchilikdan hayratlangan. Eronga qaytganida qurilgan binolarga Yevropa me'morchiligi namunalarini qo'llashni buyurgan. Hattoki masjidlarda ham g'arb me'morchilik uslublari ishlatilgan. Biz turgan Nasr al-Mulk masjidi devorlarida ham xristian saburi tasvirini ko'rishingiz mumkin. Tasavvur qilyapsanmi masjidning ichida sabur tasviri? Ha, bu juda g'ayrioddiy va bu masjid pushti masjid deb ham nomlanadi. Birinchi marta shu yerda pushti rang ishlatilgan. Odatda masjidlarda ko'k rang ishlatilgan.
Masjidga kirishim bilan o'quvchi qizlar meni qurshab olishdi, rasmga tushaylik deb. Men to'g'risi hayron qoldim, nimaga men bilan rasmga tushish xohlashyapti deb. Lekin esladim, men ham kichkina paytimda Registon maydoniga borib, turistlar bilan gaplashish, ular bilan suhbatlashish, hatto rasmga tushishga ham qiziqardim. Balkim ular yosh qizlar, hali chet ellikni ko'rmagan bo'lishi mumkin. Men boshqacha ko'ringanman ularga, shuning uchun men bilan rasmga tushdi. Lekin bilasizmi, sal bu odamga noqulaylik sug'dirar ekan, chunki odamlar senga qarab turibdi, rasmga tushaylik deb talashyapti. Va bu hissiyot ozgina menga g'alati tuyuldi. Bu ko'ylak shuni kiyib yurishingiz kerak. Mana ayollar ro'moli bo'lsa ham boshida shunaqa kiyib yurishibdi. Va siz qalpoq kiyganmisiz, ro'mol kiyganmisiz yoki yo'qmi, shuni nazorat qilish uchun ayollar bo'lar ekan. Mana bu yerda qora kiyingan ayolni ko'ryapsizlarmi? O'sha ayol nazorat qilib turadi. Lekin mana bu ayol hozir mana ketyapti, ko'rayotgan bo'lsanglar, aytyapti ro'molingni o'ragin deb. Aytyapti, menga ham shunaqa deb gapirgan edi. Ichkari juda ham issiq ekan. Chadorni kiyganimdan keyin qilib ketdim. Menga Zafaron taklif qildi. Zafaron biza bilamiz. Bu bizda juda ham shifobaxsh o'sha shifobaxsh o't sifatida anatib ichishadi. Zafaron to'g'risi bilmayman, qanaqa shifobaxshligi borligi. Masalan, yozib qo'yinglar kommentariyaga. Hozir mana shu zafaronni o'sha ichimlik sifatida ichar ekan odamlar. Rangi sapsariq. Ichib ko'rdim, qanaqadir nimasi bo'ladi. O'sha dorivor o'tni ta'mi keldi. Ichiga shakar qo'shishgan. Ham muzday. Ancha chanqoqni bosar ekan. Miyani ham damondiradi. Qani shirinroq ekan. Agar shirinligini, ya'ni shakarni sal kamroq qilsa, juda ham shirin bo'ladi. Hozir Qojar Solas davridagi Shiroz shahar qozixonasida turibmiz. Bino qurilganiga taxminan 200 yil bo'lgan. Bu yerda bog' va shiypon joylashgan. Ichki va tashqi hovlisi mavjud. Yer osti yo'li ikki tomonni birlashtirib turibdi. Next to it, you know, there is an underground connected the public part to the private part. Shiroz hukmdori mana bu binoda, xizmatkorlar esa bu tomonda faoliyat yuritgan. Devor suratida ular meva, Shiroz vinosi va sharbatini ushlab turishibdi. O'sha paytda va hozir ham Shiroz vinosi butun dunyoda juda ham mashhur ichimlik hisoblanadi. Qozixona naranjasidan deb ham nomlanadi, chunki naranj nordan apelsin degan ma'noni bildiradi. U meva sifatida iste'mol qilinmaydi. Tavon va salatlarga ta'm berish uchun ishlatiladi. Naranj daraxti gullaganida juda yoqimli hid taratadi. Shiroz naranj daraxtlari bilan juda ham mashhur. Bino yuqorida turgan peshtoq Rim imperiyasi me'morchiligi namunasi hisoblanadi. Lekin Rim imperiyasida peshtoq uchburchak bo'lgan. Eronda bu shakl o'zgartirilgan. Binoning o'ziga xos elementlari bor. Ulardan biri Eron hukmdori Nasriddin shoh tojini ushlab turgan farishta tasviridir va bu Qojar sulolasiga tegishli ekanini bildiradi. Va uni ostida sher tasviri turibdi. Eron qirolligi paytida bayroqda sher tasviri bor edi. Qojar sulolasi davrida Eron me'morchiligida Yevropa unsurlaridan keng foydalanilganligini aytgandim. Shiftga qarasangiz, yevropalik ayollar tasvirini ko'rishingiz mumkin. Yog'och eshikni gul ta'sirini chiqarishda chig'anoq, tuya suyagi yoki fors ko'rfazidan keltirilgan dur ishlatilgan. Thank you.
چارسویه نه چارس. قرط بسه کره بو ایرانسکی قرط بو نمه ایکن بو شخرزت جیم بو نمه چون مادم باشنا قمت سکل بازارن اور دستانم یرو رده This is for men This is Iranian national costumes yeah? What do you call this? This شیرین اوقات. بو چیپس. چیپس هم از بو مایده قلب قورلگن کارتوشکا و کین آرستگه پمیدر قویش بوده. کتلت اکن. هم یپ کورمز کتلت نیم. بو یسی سوس. بو قیماغو بسی گره. یا قیماغو مست با. قیماغ صفت نرسی گم. و البته اعتبار برشینگیزن سوردم. هر دایم اوقات که امنا قرای خان یلپ شنقه نسلر اپ گرشده. و البته لیمون سیز هیچ هم بومیده سیز براند اوقا زکس کسیز ایرانده البته سیگی لیمون آب گرشده یا که نام بلند زکس کشیمیز ممکن یا که بومسم گروچ بلند زکس کلاسیز گروچ آب گرگن یه گروچ بلند یپیدم نانم منم ده خمر دوشنو قوزان ایچیگه تشت فویگنگی اخشیده منم چه بونه بزن نانلارمز دیمسته کورنشه اجایب دارمم ینگی سی خامم که کرگنده پولیگوچو منه بو شیر نایدده ایسه ایس هر که دارد امانتی موجود بسپارد به من به وقت ورود نسپردی اگر شود مفقود بنده مسئولان نخواهم بود قمت بخوا بیوم لرنگی اختیار بول خامم نا چی کنین چه مینی بیر پویسنگ بولده یوکسه یوکات پویسنگ بز جواب گرد خامم که کردینگیز نما قلشینگیز گرد برین چورنده انا و جایگه بارب قمت بخوا بیوم لرنگیزنه پولیگوچیگه تاب شرسیز کیین بویرگه کلیب آیاق بیومینگیزنه منا بو جایگه جایلشترسیز کیمینگیزنه ایچینگیز ممکن سیزگه قزل رنگی مطا برشده تننگیزنه اورشچون منا بو جای وی ای پی خوان اخصاب نده لیکن بویرده کلینه تویدن آلدنگ مراسم لرخم اتگزیلین کلینه دوگاندار موسیقه قویب راقص شکن قولارگه خناسب چشکن و تویدن آلدن پاکلانشکن وکیل او رایا رو آیا ستیشنگه ستیشنگه کرد کلیمز خانه گرامز حاضر بعض جوالر ریموند بولیب دیکن منه کرد کلیشته باش کچه جدی هم اوز گیچه خلیله میترونه واو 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 جدیم قول قولش کری خاص میانم چه هر بیت نیتر استانسیس اوزی خاص بوده کری بو ایند تاریخی بینالرگه یقم بولگن لگو چون مشنا که تاریخی اوزی خاص شرقا نقلب لاخلش ترلگن بولش ممکن و خاضر منه منه رسم ده کورشنگیز ممکن بس گیچه بارگن حافظ شیرازی مقبرسم
metrosida ham bo'ldim. Mana hozir men Shiroz metrosidaman. Videoga olish mumkin emas deyshti, lekin o'sha xodimlari men turist ekanligimni, bu yerga endi kelib videoga olayotganligimni ko'rganligi uchun menga ruxsat berdi. Mana qaranglar, mana pastki qismi. Metroni ko'rsangiz, mana bu joyda kutish joyi. Lift bor ekan. Mana bu yerda esa keyingi stansiyaga kirish yo'li, ya'ni yerning tagiga kirib ketasiz. Davriy nashrlar. Hammasi first tilida ekan. Bu botanika bog'i. Toshkentdagi botanika bog'idan ancha farq qiladi. Bog'i Eram deb eshitgan bo'lsangiz kerak, bog'i Eram bog'iga keldik. Hozir mana navbatda kutib turibmiz, lekin odam juda ham ko'p. Qaranglar, juda xanta inaqa ekan. Tikonlari borga o'xshaydi, lekin tikon emas. Nomi Steve Bottle Brush deb nomlanar ekan. O'zbek tilida tarjimasi qanaqa bo'ladi? Shunaqa daraxt eshitganmisizlar? Xuddi majnuntolga o'xshab ketarkan, lekin majnuntolda gullagan variantmi, bilmadim. Biz hozir pista sotib olmoqchimiz. Shokoladlar, har xil narsalar. Bular xolva ham emas. What was the name of this? Maskati. Maskati? Yes. Maskati is a kind of sweet from Shiraz. From Shiraz on different tastes. Zeresh or berberry, saffron, nuts, rose flower, coconut. Bu narsa soxan deb nomlanar ekan. Xolvaga o'xshab ketadimi? Shunaqa qarang. Bu yerda hamma narsa olib ketsa bo'lar ekan. U nariyoqda men anaqani ko'rdim, pista ko'rdim. Pistani biz hozir narxini sizlarga ko'rsatamiz. Yes, I know it looks like halva. No, it's gaz from Isfahan. This is from a plant from the mountain called gaz. With pistachio. It's called gaz. Gaz. Okay. How much? 200 grams. Eron pista yetishtirish bo'yicha dunyoda yetakchi. Xitoy ham yetishtiradi, lekin Eron pistasi ta'mi dunyoda eng zo'ri. Pista sho'r yerda yetishtiriladi, shuning uchun ta'mi sho'rroq bo'ladi. Eronning Kirmon shahri pista yetishtiruvchi asosiy joy hisoblanadi. Bu yerda pistaning turli navlari bor. Qanchalik katta va og'zi kengroq ochilgan bo'lsa, shuncha qimmat baholanadi. Umumiy xulosalarim Shiroz haqida gapiradigan bo'lsam,
Shiroz men ko'rgan o'sha Isfahondan ko'ra ancha chiroyli shahar ekan, katta shahar. Men Isfahonni nomer 1 deb atagan bo'lardim Tehrondan. Tehron umuman shaharlar orasida, lekin Shirozga kelmaguncha shunaqa fikrda edim. Va hozir Shirozga keldim. Shiroz juda ham haqiqatan o'sha shoirlar maqtaganidek sevgi shahri, muhabbat shahri ekan. Albatta Eronga kelganingizda Shirozga kelinglar.